Asror, вообще zo'r bo'ldi dam olish. Dahshat bo'ldi. Yana bitta qaytarish kerak buni, boru. Lekin qizlar ham zo'r edi, lekin boru. Bo'pti, mayli. Telefonlashamiz, xo'p, qilib yuboraman. Mayli, do'stim, xo'p. Ha, bu hafta boramiz, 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 toqqa boramiz. Bo'pti, xo'p. Uka, oyim bilasan, mazalari yo'q. Dori darmonga pul bermaysanmi? Beraman, beraman, opa. O'zingdan ortmayapsan. Doim maishatda yurganing yurgan. Opa. Unaqa gapiravermang. Beraman dedim-ku. Ko'ryapsan-ku, oyim mazalari yo'q. Nimadir Xo'p, qilishimiz pulim kerak. yig'ilsin, pulim yig'ilsin, beraman, opa. Yig'ilmayapti pulim, nima qilay? Telefoningni sot, soatingni sot. Jinnimisiz, opa? Bu tilla soat bu, qimmat soat bu. Ha, nima qilish kerak hozir? Oyim mazalari yo'q-ku. Mana shu pulni ishlatib turing. Bor pulim shu hozir. Me. Me, me. Bu puling nima bo'ladi? Hech narsaga yetmaydi-ku bu. Ha, hozircha shuni ishlatib turing. Ha, pul yig'sam beraman. O'g'lim, sen ishingga bor. Men yaxshiman, bolam. Qara, yuribman, oyoqdaman. Bora qol, ishingga bor, hammasi yaxshi. Xo'p, oyi. Men kechroq kelaman. Oyi, men keldim. Alo. Opa, yaxshimisiz? Ey ahmoq bola, qayerda yuribsan san? Oyimni mazalari yo'q. Tezda pul topish kerak. Xo'p, hozir boraman. Hozir pul topib boraman. Ol, issig'ida ye. Hozir choy bilan ichsang, maza qilasan. Ol, bolam. Seni nega kayfiyating yo'q? Menga qara, maktabdan kelganingdan beri xomushsan. Biror narsa bo'ldimi maktabda? Qani, onangga aytchi, nima bo'ldi? Maktabda o'rtog'imni telefonni yo'qotib qo'yuvdim. Qanaqa telefon? Pulni so'rab qo'ymayapti. Yo'q ey. Menga qara, sen hozir somsangni ye, uni o'ylama. U muammoni hal qilamiz, xo'pmi? Hech narsani o'ylama. Choyingni ich, choyingni ich. Otasi rahmatlidan qolgan tilla edi. Mayli, bolamni yuzi shovut bo'lmasin o'rtoqlarini oldida. Bolam uchun hamma narsaga tayyorman. Hali katta bo'lsa, hammasini o'rni to'lib ketadi. Buni sotaman. Qarab, dokumenti bormi, aka? Ha, bor. O'g'irlanmagan, o'zizniki? Yo'q, o'zimniki. Ровно 2000 dollarga qiziq bo'ladi, aka bu. Yo'q, unda bunisini olib qoling, bunisini o'zim olaman. Bo'ldi, olamiz, aka. Opa, mana pullarni olib keldim. Nima bo'ldi? Endi kech. Pullaringni o'zingga ishlat. Yayrab quvnab yurmaganim, davru davron surmaganim, yayrab quvnab yurmaganim, davru davron surmaganim, so'ngidan ulgurmaganim, ona. Xudo xohlasa, hali katta bola bo'lasan, o'qiysan. Sendan umidlarim judayam katta, bolam. Sen bularni o'ylama, xo'p? Men sen uchun har doim hamma narsaga tayyorman, bolam.